Her narsa uningdan. Til qandoq bilurki shekarni sharbatni. Algan lazzatni baldanmi deb bilding. Na hara, na daraq berur nazu ne'matni. Alma va anarni shoxdanmi deb bilding. Avatidi u baharni oq chechak kabi. Bir xazinadurki u ko'rinmas tegi. U go'zalki go'zallik uning jilvisi. Go'zallikni chimandinmi deb bilding. Tilisangmi ko'p tilak ortiqlik qilmas. Taqdirining sirtida muroding bo'lmas. U uchursa seni qanoting ham bo'lmas. Uchishni jup qanotdanmi deb bilding. Uning amri bilan osmondadir barliqlar. Uning amri bilan yerda qistongchiliklar. U xolisa agarda shohqa chiqar beliqlar. Shu tartiblik hayotni paldanmi deb bilding. Sen ko'rgan va yoki ko'rolmagan ko'z uning. Sen bilgan va yoki bilolmagan o'z uning. Sen so'zlagan va yoki so'zlamagan so'z uning. So'zni kalpuk va yoki tildinmi deb bilding. U xolisa azlar barkat tepib ko'p bo'lur. Xolimisa barliqlar daqiqada yo'q bo'lur. U xolisa agarda miskin ashlar to'q bo'lur. To'qliqni mol dunyo puldinmi deb bilding. İbrahim duada zalim Namrud otu içide. Otlar gülzar bulur biz bilmez sırlar içide. Oğul razıdır qurbanlıqqa dadasının peşide. Kesmegen pichaqni İsmail'dirmi deb bilding. Böşkide zulümning köz açar dunyoga musalar. Qizil dengiz yerilib zalim kafirni bo'g'arlar. Sukut qilsa sabablar buduni osmondan yag'arlar. O'zingcha nusratni ababildinmi deb bilding. Gah gülersen, gah boğulursan köz yaşanğa. Gün kelur ki ba'zida tuz tepilmez eşanğa. Tünügün, bugün ve ata nemi kelse beşanğa. Bergen algan Rabbin ki sen quldinmi deb bilding. Otlarını öçürdün suyida qaldın. Sütni içdingda qo'yida qaldın. Bir ömür yaşadın oyunda qaldın. Dünyani avlod ve malmı deb bilding. Kainatdagi go'zallik o zatning bir naqshi. Anadagi muhabbat o zatning bir shafqati, eqib turgan alvak suvlar o zatning bir rahmati, suzuk suvlarni buloqdan ko'ldinmi deb bilding. Qo'llaring titrar nur kesilsa ko'zlardan. Qutulmoqing tas bo'lar bu amansiz dardlardan. Maraz, musibat va balo bular faqat bir parda. Qulning ajlini Azroildanmi deb bilding. Baqsang agar amalinga do'zaxga tortadi. Baqsang Rahman rahmatiga umiding oshidi. Qutqazgin bizni ey Rabbim, bizlarni qutqaz. Hidoyatni sen amaldanmi deb bilding. Ey ko'ngil, sen hidoyatni amaldanmi deb bilding.